Xohlagan razmerda bor ekan. Kelaverasizlar. Sakadiska, pakadiska. Assalomu alaykum, obunachilar. Yana bugun Rasulbekka yana balonlar kelibdi yana. Bugun 24 yanvar, haftaning bozor kuni, 2026-yil. Toza toza yana bir lobo deyman buni. Ha. Shunda balonlar keldi yana. Jentraniki, Cobotniki. O'zi shunchalik balonda vayron qilib yuradi. Mana shunchalik balon kelib turibdi. Kelaverasizlar. Mana nomerlar. Aloqa chiqaverasizlar. Sifatli balon olaman desangizlar, o'zi qimmatli bo'lsa ham olib kelaveringlar. Toza, qimmatroq almashlab ketasizlar. Ustuna qilib berib. Bizni kuzatib boring. Ertaga, xudo xohlasa, metan ochiladi degan gap bor, xudo xohlasa. Metandan ertang video roliklar joylaymiz, xudo xohlasa. Bizga obuna bo'lib qo'ying. Yana diskalar ham xil xillar bor ekan. Diskalar xohlagan razmerda bor ekan. Kelaverasizlar. Sakadiska, pakadiska. Ha, sakadiska. Sizlarni Rasulbek avtomobil balonlarida kutib qolamiz desa.